Tushlik qilishni xohlaysanmi? Menimcha biroz uxlab olishim kerak. Ustingdagi ko'ylak menga yoqdi. Rahmat. Shunchaki ko'ylak shu vaqt ichida nimalarni ko'rganini tasavvur qilish qiziq. Kechqurun uyingga borsam bo'ladimi? Yoki senikiga borsamchi, kechki ovqatni uyingga olib boraman. O, yo'q, sen uying menikidan ancha yaxshiroq. Menga baribir, men boraman. Yaxshi. Soat 18:30 da ko'rishamiz. Senga manzilni yozib yuboraman.